Assalomu alaykum. Akalar. Mana bitta морозилка miz Muzbek brendiga tegishli. O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Bu o'sha do'konga yoki oshxonalarga ham yaxshi. Har xil mahsulotlar solib qo'ysa chiroyli turadi, akkuratni. Ichida mana shunaqa 5 ta setkalari bor, savatlari. 660 litr bo'ladi. A plus ishlaydi. Yillik расходlar 820 bir yilligiga. Ancha ekonomichniy. 3 yillik servisning garantiyalari bor. Eshiklar avarniy bo'ladi, aynali eshik. Ochib yopilishlari bunda ham yaxshi. Bemalol ochilib yopiladi. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Dastavkalar bilan qilib beramiz. Buni biz narxini 655 dollar qilib beramiz.